Günü gece bo'lib o'tgan o'yindan so'ng Jaloliddin Mashalipov muxlislar bilan nega janjallashdi? Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan har doimgidek Mansur bey, aziz obunachilar, xabaringlar bor. Günü kecha Eron bilan bo'lib o'tgan o'yindan so'ng Jaloliddin Mashalipov o'z muxlislariga vajohat bilan jahl qilib gapirayotgan videosi internet tarmog'iga tarqalgandan keyin xalqni, ya'ni juda ham ko'p insonlarni muhokamasiga sabab bo'ldi. Ya'ni biz u yerga seni qo'llab-quvvatlash uchun borgan bo'lsak-u, sen bizga zahringni sochasan degan komentariyalar juda ham ko'p bo'ldi o'rtoqlar. Kelinglar endi ushbu videoni ko'ramiz. Qo'lingizdagi telefon orqali yaxshigina, ya'ni mo'maygina pul qilish mumkinligini bilarmidingiz? O'rtoqlar, agarda siz uyda bo'lsangiz yoki qo'lingizdagi oddiy telefondan mo'maygina pul ishlashni xohlasangiz, albatta ushbu Telegram guruhiga obuna bo'lishingizni so'rayman. Bu Telegram guruhining ssilkasi video roligimizning kommentariyasida bo'ladi. O'tib, ushbu guruhiga obuna bo'lasizlar va bu yerda sizlarga qanday qilib pul topishni o'rgatamiz. Mana o'rtoqlar, ko'rib turganingizdek, Jaloliddin Masharipov muxlislarga qarata nimalarnidir jahl bilan gapiryapti. Albatta biz bundan xulosa qilishimiz kerakki, muxlislar bilan nimalarnidir tortishib, janjallashyapti. Albatta ushbu holat yetmagandek, ushbu o'yinni ko'rish uchun va muxlislik qilish uchun minglab kelgan odamlar Bunyodkor stadionining tashqarisida qolib ketdi. Albatta bular puliga bilet xarid qilgan, lekin puliga bilet olganlar Bunyodkor stadionining tashqarisida qolib ketgan. Mana ahvol. Odamlar ustiga otsa-da. Nima bu? Chuchib qolgan biletlar bo'ladi. Bilet olingan 7D Riyad 15 13-chi mesta. Lekin joy yo'q debdi. Qayerga qaraydi? Va bu ahvol. Mana shuncha odam sarson. Rahbariyat yo'q debdi. Va bu ahvol. Ushbu holat internet tarmog'iga juda ham tezlik bilan tarqagandan keyin Jaloliddin Masharipov xalqqa u yerda nima bo'lganini tushuntirdi. O'yinda oxirida kim muxlislar bilan urushib ketdi. Yo, urushganim yo, bitta muxlis u deb baqirdi bollarga. Men aytdim, nima gunoh qilasizlar? Birinchi o'rindamiz u guruhda, qanaqadir oddiy terma jamoaga qarshi o'ynamadik, naborot qo'llab-quvvatlaylar degan maqsadda gapirdim, chunki bollar 100% borini berdi. Notir nima dedi? Qo'ldan kelgan chammasi qildi, shu to'p o'zimizni pozitsiyani ushlab qolish uchun. Mana o'rtoqlar, ko'rib turganlardek, videoyimiz ham o'zining foydasiga yetdi. Albatta siz nima deb o'ylaysiz bu yerda? Nima bo'lgan, nima qo'ygan? Jaloliddin Masharipovni gapirayotgan gaplari to'g'rimi? Siz qo'shilasizmi? Albatta o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Sizlar uchun kommentariya doimo ochiq. Sizlar bilan biz keyingi videomizda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.